Bizni unutganlar, sizga tashakkur. Bizdan ketganlarga tilaymiz oq yo'l. Bizni unutmoqni istagan do'stim, hamisha Allohning panohida bo'l. Ey nodon do'stim, a, qadrdon do'stim, sen kimning kuyiga aylading harom? Bilsang, bu dunyoning o'zi bir qimor, o'yinchilar esa hammasi g'irrom. O'zingda ixtiyor, o'zingda qaror, kimga dushman bo'lsang, kimga do'st bo'lsang. Faqat bir so'zimni unutma zinhor, zorim serob mening, zo'rim yo'q bilsang. Allohning amriga boshim egilgan, har ishdan yaxshilik istayveraman. Qismat kitobida shunday bitilgan, nachora, sensiz ham yashayveraman. Balki or qilursan do'sting faqirdan, illo sabrlilar yutar dunyo bu. Bir kuni joy topurmiz bir xil qabrdan, sendan ham, mendan ham ortar dunyo bu.